اسم فعل. ممن نستمع الدعاء قبل الدرس. نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب المحبوب العالي القدر العظيم الجاه. آمين. صلى الله عليه وعلى آله وسلم. طيب، أسأل أقول فعل وأنتن تجيبن. أريد اسم الفاعل لفعل شرب. أستاذة مقدس، اسم الفاعل شرب. شرب. شارب. شارب لأي جنس والعدد؟ مفرد مذكر. صحيح، تمام، مفرد مذكر. للمفرد مؤنث كيف يكون؟ للمؤنث مفرد شاربات. شاربات. مذكر مثنى. ماذا؟ مذكر مثنى. مذكر مثنى. بو اسم بو في لمس. اسم فاعل لسورة وندم اسم فاعل موضوع سنوات كامز وات كان درست شارباني بولاد ما؟ الحمد لله. مؤنث مثنى. خازة خازة من يعرف؟ من يساعد لي أستاذ؟ أنا أستاذ يوزل ما جاء أنا أغزك بوين شو أنا قميص؟ شو أغزك يطالش كردي؟ من يساعد لي أستاذ مقدس؟ من يعرف؟ تمرد. قولي مشكلة. شارب تاني بولدم. الحمد لله رب العالمين. أستاذ مقدس، مذكر جامع. شارب فيلكو ما اسم فاعل لسورة وما كوبليجي نسورة وما اسم الفاعل نين كوبليجي اسم الفاعل حق ده جاب لش بامس خاص كوبليجي شاربونا عمدا فاعل شكل ده بولش كره شاربونا تسيس فاعلونا بوت فاعل بوما يبدا خانا قبول هذا شاربونا شاربونا. هل كتبتي في دفترك؟ أنا
Faillarni yozdi, maf'ulni yozdim-u, lekin anaqaga tushlamadim, ustoz. Anaqa gap, anaqa yozdim, topdim-u, lekin tushlamadim. Nimani tushlash kerak? Qanaqa tushlash aytasiz? Ana al-fa'il dedim-da, so'z yozdim, mana jahilun. Xo'p, o'shani ikkiligini va ko'pligini yozish kerak. Jenskiy rod, birlik, ikkilik, ko'plik bo'ldi, 6 tagini yozladi o'zi. Mashinni yozishga ana qildim desam. Birlikda hech narsa qo'shilmaydi, ikkilikda ani qo'shiladi. Muannasda tamarbutidan keyin ani qo'shilganiga tani qo'shiladi. Muzakkar jamda una, muannas jamda qanaqa bo'ladi? Unna. U tashdidli nun, u fe'llarda, bu ism. Jenskiy rod ko'plikda qanaqa bo'ladi oxiri? Uni biz oldindan o'tganmiz, Madinada o'tganmiz, Baynada o'tganmiz, birlik, ikkilik, ko'pliklarni grant ta'limda o'qigan paytingizda o'tganmiz. O'qiyotganda bilasizmi, masalan, mudarrisun desa, o'qituvchilar deysiz. Oxirsiga una qo'shilishini bilasiz-ku, muallimat siz o'qituvchi ayollar ekanligini bilasiz-ku o'qiganingizda. Nimaga so'z aytayotganda jenskiy rod ko'plikda qanaqa bo'lishini bilmayapsiz. Nigadir dudiryapman. Chunki daftarga vazifani men aytgandek qilib qilmagan bo'lsangiz kerak-da o'shaning uchun. جمع مؤنث كيف يكون لشارب لاسم الفاعل شارب جمع مؤنث كيف يكون شاربت شاربات اخر سجه اتون قشلت الف و ت قشلت جنسكي رود كوبليك فعل طبخ من يعرف كيف يكون اسم الفاعل ما معنى طبخ طبخ pishirdi طبخ pishirdi degani fe'l fe'ldan yasimiz طبخون ana qada lil muzakkar طبخاتون tobbaxotun lil muannas. U oshpaz degani. Biz tobaxo fe'lini ismul fa'ilini qilmoqchimiz. Tobixun. Tobixun. Ma ma'na tobix? Pishirgan. Pishiruvchi. Pishiruvchi. Va lil muannas kayfa yakunu? Tobixatun. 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 Muzakkar musanna. طابخاني طابخاني مؤنث مثنى طابختان مذكر جمع طابخون مؤنث جمع طابخات نعم فعل كنسة ما معنى كنسة كنسة شبرده فرضاً اسم الفاعل كنس من يعرف من يجيب كانس كانس لأي جنس والعدد كانس للمذكر عدد مفرد مفرد مؤنث مفرد كيف يكون كانسة مؤنث مثنى كانستان مذكر مثنى كانسان مؤنث جمع كانستا حاضر كانسات مذكر جمع كانسون هل فهمت سليمة؟ نعم ماذا لم تفهمي في بيتك؟ ماذا لم تستطيعي أن تكتبي في بيتك؟ Uyda ana kataba ana qildim. Nimasini tushunmagan edingiz uyda? Ha, o'shanda hali muannas imano maf'ulun vaznidan xullas bularda ozgina kelayotgani to'g'risida juda o'ylandimda, nima? Nima desam bo'ladi?
bari bir ismligida ekan. Ku gap mana boshida bu ismligida deyodiz, keyin tushunib oldim. I aytganda bu ismi deyodi. O'sha fe'l bilan adashtiribmanda men ham birinchi. Ism deb o'tdik-ku. Ismul fa'il deb aytdikmi? Sarlavhasini, ismligini aytdikmi? Bajaruvchi deb ma'nosini aytdimmi? Ha. Bajaruvchi ot ekanligini tushuntirdim-ku. Ha. Xuddi xayolimda bu ozgina tuslanyapti deb chalg'ib qopmanda ismligi to'g'risida, keyin hozir mana aytganingiz esimga tushib qoldi. O'sha sarlavhasiga qaramadingizmi yozayotganingizda ismul fa'il deb yozayotganimizdan. Ha, ismul fa'illigi. Fi'l zahaba man yastati an yaqula اسم الفاعل لفعل ذهب ذاهب ذهب أستاذ مقدس ذاهب للمؤنث مفرد ذاهبة ذاهبة أحسنت مؤنث مثنى ذاهبتان الحمد لله مؤنث جمع ذاهبات ماذا الحمد لله احسنتي مذكر مثنى ذاهبتان ماذا مذكر مثنى muzakkarda hech qachon tani bo'lmaydi, t bo'lmaydi. A, t bo'ladi, alif qo'shilarmidi? Dahib, yo'q. Aliful isnaymidi, ustoz? Xo'p, o'sha t bo'lmaydi-da. Za zahibani. A, zahibani. Muzakkar jam Zahibuna yo to'g'ri shunaqami zahibuna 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 ismlarda ikkilik har doim ani bo'ladi muzakkarda anini o'zi bo'ladi, muannasda tani bo'ladi. Ko'plik una bo'ladi. Muzakkarda muannasda at bo'ladi, alif va ta bo'ladi. Muzakkarda vav va nun bo'ladi. Ismlarda hammasi shunaqa bo'ladi. Jayid. خب ننتقل إلى اسم المفعول نفس الأفعال نقول نحول إلى اسم المفعول مثلا فعل فتح كيف يكون اسم المفعول لفعل فتح مفتوح مفتوح لأي جنس والعدد مذكر مفرد مؤنث مفرد كيف يكون مفتوحة مؤنث مثنى مفتوحتان ثاني سليمة مذكر مثنى مفتوحتان مذكر مثنى حاضر مفتوحتان يعني مذكر مثنى يا مذكر مفتوحتون مفتوحاني استاذ مقدس مذكر جمع مفتوحون مفتوحون مؤنث جمع
maf maf maftu hatun maftuhatun hakaza fi'l fi'l shariba ism maf'ul li shariba kayfa yakun mashrubun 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 li ayi jins wal adad ذكر مفرد مؤنث مفرد كيف يكون مشروبان مذكر مثنى مشروبان مؤنث مثنى مشروبتان مؤنث جمع مشروبات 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 مذكر جمع مشروبون نعم من يريد أن يقول فعل اسم الفاعل والمفعول لفعل من يستطيع هاي كتبنا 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 تفضلي مذكر مفرد مكتوب مذكر مثنى مكتوبان مذكر مثنى مكتوبان صح uh-huh. مذكر جمع uh-huh. مكتوبون uh-huh. مؤنث مفرد مكتوبة uh-huh. مؤنث مثنى مكتوبتان uh-huh. مؤنث جمع مكتوبات أحسنتي جميل أستاذة مقدس حان دورك اختاري فعلا وقولي اسم المفعول لهذا الفعل الذي اخترتي. طب معقول للمذكر. قول سوز وحرف اللات لينيت ميمس. هل نقف لنا بز أورجان يعني مز يوق. بز صحيح صغلام حرف لي. سلاسي وش حرف لي. صحيح صغلام مجرد. زايدة حرف بولمجان في اللارنا أورجانب. tugatib olamiz. Ism fe'llarni o'rgan bo'ldik, ismlarini o'rganib tugatib olamiz. Undan keyin qolgan fe'llarga o'tamiz. Musadun ham bo'lmaydi, ustoz? Nima ekan? Musadun. Ko'targanmi? Bitta fe'l eting, uch harfli. Ana o'shani ism maf'ulini o'zingiz yoz, hosil qiling. Siz lug'atda ism qidirmang. Fe'l eting, uch harfli bo'lsin, sog'lom harfli bo'lsin. Dahol, dahola. Tafaddali. Xo'p. Madhulun bo'ladi. Ma ma'na madhul? Kirgan. Kirgan emas, kirilgan. Kirilgan. Muzakkar narsa. Xo'p, lil muzakkar mufrod. Mhm. qaysi birini qilmoqchisiz o'zi? Muannasini qilmoqchi edim. Muannasda shunda tamarbuta qo'shib qo'yamiz-ku. O'sha so'z oxirsiga tamarbuta qo'shsak bo'ldi-ku. Muzakkar qanaqa bo'ladi? Muzakkar mufrod. Madhulun. Ha, shunga tamarbuta qo'shsak qanaqa bo'ladi? Madhulatunmi? Ne, lo bo'lishi kerak. Madhulatun. Aha. Aha. Madhulatun. Kengisi. Madhulatani. Li'ayi jins wal adad. Musanna. Muzakkar. Madhulatani. Muannas. Musanna. Muannas. Musanna. Muannas. Musanna. Madhu endi erkaklarga aytishim kerakda ikkinchi shaxsga
ikkitaligi. Mhm. Madhulat. Ta yo. Madhulani. Madhulani. Mhm. Madhiluna. Mega madhil bo'lib qoldi endi. Madhuluna. Madhulun ma ma'na? Kiruvchilar. Kiruvchi emas, kirilgan. Kirilganlar. Mhm. Li ayyi jins wal adad? Muzakkar. Kub jam. Muzakkar jam. Muannas jam, kayfa yakunu? Atun kuşas. Madhulatun mı? Madhulatun, naam. Al-an Ustaz-ı Mukaddes, kuli nafsel fi'al ismel fa'il. İsmel fa'ile lihazel fi'al. Haza. Dakhala bosa, dahilun. Ma ma'na dahil? Dahil, kirgan. Kiruvchi. Kirgan u fe'l, u o'tgan zamon fe'li. Kiruvchi, ha, bo'ldi, bo'ldi, ustoz uchun. Li ayyi jins wal adad dakhil? Muzakkar, mufrad. Nam. Dakhil unda, dema? Endi endi muannas ketishim kerak. Dakhilatun, yo. Endi muannas Dakhilatun. Dakhilatun. Ha. Dakhilatun. Dakhilatani. Dakhilatani ma ma'na? Musanna. Musanna muzakkar. Muannas. Muannas. Ma ma'na dakhilatani? Kiruvchi ikkita ayol. Kiruvchimi? Ha, kiruvchi ikki kiruvchi ayol. Kiruvchi ikkita ayol. Kiruvchi ikkita ayol. Muzakkar musanna. Dakhilani midi? Naam, dakhilani. Ma ma'na dakhilani? Muzakkar musanna. Billug'a o'zbekiya. Ikki erkak kiruvchi. Ikki kiruvchi erkak. Naam. Endi ko'plikda aytishim kerak. Dakhiluna. Kiruvchilar hozir aytaman. Li ayyi jins wal adad? Anaqa muzakkarmidi ustoz? Muzakkar. Muzakkar. Musan. Yo, jam. Muzakkar jam. Muannas jam. Kayfa yakunu? Hozir aytaman. Dakhilatun midi? Dakhilatun. Dakhilatun. Fahimti ustaza muqaddas. Naam. Al asma ashal min al af'al. Biza birinchini o'rganib, keyin osoniga o'tiladi sarfda. Ism fe'ldan oson, lekin ismda tushunmaganingizga hayron qoldim. Fe'ldan oson-ku, bu faqat birlik, ikkilik, ko'plik bo'ladi. Muzakkar musanna bo'ladi. Birinchi qiyinlardan o'rgatganingiz uchun endi osonlar tushunmay qolibsiz, ustozam. Men qiyinlardan o'tkazdim mana bizni. Bizani ustozlar ham birinchi fe'ldan keyin ismga o'tishgandi, o'shaning uchun ism oson bo'lgan o'shanda. Deganimiz uchun. O'shanga sizlarga ham shunaqa bo'ladi deb o'yladim. Yo'q, endi aytaman-da, qiyinlarda mana o'tkazib olibsiz-da, Xudoga shukr. Endi xuddi xayolimizda hammasi nima qiyindek, hayron bo'laman, bu mincha oson, bu mincha ozgina deyman, noto'g'ri yozyapmanmikin deyman. Bu aytdim-ku, o'zi 6 tagina bo'ladi deb. Ha. Xo'p, ma'lum. Unda ko'p ishlamadim-da, o'shaning uchun anaqa qilib qo'ydim mana. Bildim, ishlamagan esa. Ha.
مأمورة هل تريدي هل تحبين أن تقولي اسم الفاعل والمفعول لأي فعل ثلاثي مجرد؟ صحيح؟ ثلاثي مجرد؟ صحيح ثلاثي مجرد تفعيل ما اسم فاعل اسم مفعول خلاص زيتين ها ها جلسة جلسة هيك اجلس يوه امر يتوسزو اسم الفاعل ما اسم المفعول ليش اسم ابدائي من اسم الفاعل مامورة مامورة ايه بزر استاذن كان ما اشبك اسم الفاعل اسم الفاعل جالسون جالساني جالسونا جيد جالسة جالستان جالسات جيد الآن اسم مفعول لفعل جلسة نعم اسم مفعول مجلسون مجلوسون مجلوسان مجلوسون مجلوسة مجلوستان مجلوسات تمام هل فهمتي؟ أنت تفهمين أنت درستي هذا منذ زمن طويل أحسنتي مامورة جيد إذن فقط درسنا اسم الفاعل والمفعول صح؟ أو درسنا أسماء أخرى أيضا في الدرس الماضي مشتري هل درسنا فقط اسم الفاعل والمفعول أو درسنا أسماء أخرى أيضا؟ لا فقط اسم الفاعل بلا مفعول وتكما يبشق اسم لا يمد وما جيد إذن اليوم سندرس اسم التفضيل بفضل الله إن شاء الله هل الشاشة واضحة؟ نعم جيد اسم التفضيل أوزبكلدا أرترما نسبات دب أتلدا في اللغة الأوزبكية تكون في الاسم هذه الإضافات رق أو إنج برنا اسم أطلان آخر جه اسم لان آخر جه برنارسة برارت اسم بس مثلا كتة بس كتة راق يوكي إن كتة ديجان راق بلا إن قشم جسنا أزبيت لده شنا خو معنى بيرادة عرب تلده عرب تلده يعني خود شو معنى بولد فقط عرب تلده بولد وهذه الأسماء تسمى اسم التفضيل أرترما نسبات دب أتلاد اسم التفضيل بالعربية للمذكر في وزن أفعل أفعل للمؤنث في وزن فعلا هيا نبدأ نكتب فعل نختار فعلا ونضع فعل نزن فعل في وزني أفعل ما أنت كم درياز بتا شاشة ديانا إكران ديانا ننظر إلى الشاشة ديانا إكران يقريم ديانا طب نختار فعلا ونضع في وزني أفعل حاضر خخلا جان خميلة بيتنا في إتب شخسلة وما نماشو أفعل وزنجا قويب شخمس في وزني أفعل أي أحرف أي حرف حرف أصلي وأي حرف زائد من يعرف من يجيب أفعل ألف زائد ماذا حرف ألف زائد نعم أحسنت حرف ألف زائد إن أوزبيتش ديت مخشدم قيس حرف زائد أرتخش قشمش أرتخش مس قشمش وقيس حرف أصلي دب
so'ragan edim. Izan ahrufu fa, ayn va lam hiya ahrufu zaida aw asliya? Asliya. Asliya, na'am. Izan yani fi kulli fi'l yajibu alayna an nada'a fi bidayati al-fi'l nada'u maza nada'u harf zaid alif. Ham hozir qaysi fe'lni ismi tafdilini qilsak ham boshiga nima qo'yar ekanmiz? Alif qo'yar ekanmiz va nudbitul harakat va harakatlarini qo'yib qo'yamiz. Bo'ldi. Ismi tafdil hosil bo'ladi. Va fil musanna ikkilikda nudifu fi axiril ism ani va fi jam muzakkar una va fi axiril fi'l musanna nudifu aydan ani va alif maqsura nuhawilu ila harfi ya alif maqsura ya ga aylanib ketadi va jam muannas nudifu nadau fi axiril ism alif va ta jam muannas desa ism oxirga alif ta qo'yamiz jam muzakkarda vav va nun qo'yamiz ikkilikda ikkaloviga ham alif va nun ani qo'yamiz hayya man yurid an yabda avvalan kim birinchi boshlaydi aytaymi ustoz nazaro nazaro lekin qarovchiroq qarovchiroq bo'ladi hamma fe'lda ham ismi tafdil bo'lavermaydida lekin qarovchiroq bo'lishi mumkin hop qanaqa qilamiz buni maza aktub an zormi an nudbitul harakat harakatlarini to'g'rilaymiz anzorumi naam anzoru ma ma'na anzoru qarovchiroq qarovchiroq ko'proq qaraydigan a'lamu bo'lsa masalan alima fe'lidan biluvchiroq bo'ladi o'sha a'lamuni qilsagan bo'lar ekan ustoz mayli anzor anzoruni ham qilaveramiz hop anzoru li ayi jins val adad mufrod muzakkar yo'q mufrod muzakkar mufrod muzakkar hop musanna kayfa yakunul musanna hozir aytaman hop an nima ekan o'sha anzoruni oxiriga alif va nun qo'yasiz bo'ldi-ku. Xo'sh. Anzori nami? Nimaga ri bo'lib ketyapti? Alif va nun. Alif qaysi harakat mos? Kasra mos alif. Fatha. Xo'p, fatha qo'ysiz ri bo'lmaydi-da. Anzor. Anzori nami? Nimaga ri bo'lyapti? Voy. Alif va nun qo'ying. Anzoroni. Alhamdulillah. Anzoroni. Qarovchiroq ikki kishi. Qarovchiroq ikki kishi. Hop. Jam muzakkar. Anzoruna. Ma ma'na anzorun? Qarovchiroqlar. Yo'q. Qarovchiroq kishilar. Kishilar. Fahimti muqaddas. Al-an quli nafsan. Nazara ismi tafdil lil muannas. Ismi tafdil?
O'zi ismi tafdil yozmamiz-ku boydan beri. Muqaddasba. Bo'lib be. Ismi tafdil yozmamiz-ku boydan beri. Ha ha ha, bo'ldi bo'ldi. Nimaga ismi tafdil deb hayron bo'lasiz? Xuddi yengi yengi eshitgan, bitta yengi narsani eshitgan odamdek hayron bo'lasiz. Ismi tafdil aytmayapsizmi? Ha, bo'ldi bo'ldi, shuni aytaman. Anzoruna. Ha, buni aytib bo'ldingiz. Endi muannasini ayting deyapman. Ha, endi muannasini. Hozir aytdim. Yo'q. اي حرف زائد هنا اولا عيني حرف زائد اولدن زائد حرف انقل اولي يا حرف ماذا الف مقصوره الف مقصوره نعم دمي نضع في اخر اسم في اخر اسم التفضيل نضع الف مقصوره دمي женский родда ismi oxiriga alif maqsura qo'yasiz. Muzakkarda ismi boshiga alif mamduda qo'yamiz. Muzakkarda boshida uzun alif, muannasda oxirida kalta alif. Maqsura degani kalta degan. Anzaro bo'ladi bunda? Nimaga yana an deyapsiz? Nimaga boshiga yana alif qo'yasiz? Voy voy voy. Ha ha ha. Nazaro bo'ladi. Harakatlarni to'g'rilang. Ha. Nuz. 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 Nuzro. Nuzro. Harfda ketib qoldi. Nuzro. Nuzro. Li ayi jins wal adad nuzro? Muannas nuzro. Ma ma'na nuzro? Chiroq ayol mi? Ha. Al-an muannas musanna. Nuzroni. ألف مقصورة تحول إلى يا نزرا ياني نعم نزرا ياني أحسنتي ما معنى نزرا ياني أستاذ مقدس تبقى إكي أيال صحيح وال... لأي جنس والعدد مسنة مسنة مؤنث نعم نقول مؤنث مسنى برنش جنس نبع عدد طيب ومؤنث جمع كيف يكون هذا نزور نزور حركات لرنا تغرل نو نوز نزيرات نزرايات نزرايات ما معنى نزرايات استاذ مقدس قراوچراق كوب ايالار جام مهندس نعم فهمتي هل فهمتي او لا نعم الحمد لله طيب من لمن الدور من يريد أن نزن نختار فعلا ونزن في وزن أفعله يعني نعم. ننشئ اسم التفضيل من يريد من قليم استاذ تفضل أي فعل اخترتي فتح طوري كلا دمه ochuvchiroq bo'ladi. Bu bo'ladi. Ochuvchiroq degan kitobda uchraydi, ochuvchiroq degan so'zlar. Aha. Aftahu. Ma ma'na aftahu? Ochuvchiroq bir erkak. Bir erkakligini yozmaymiz. O'zi erkaklar uchun yozib qo'yamiz tepada. Aha. Li ayi jins wal adad aftahu? Lil muzakkar mufrad. أها مذكر مثنى كيف يكون؟ أفتحاني إيه لو برب سزمة يو سليمة سزمة كم يعبر واتخوزة أه أفت من أفتحاني
Lobar apa sizmi deb shu Lobar apaga o'xshatdingiz? Siz Salima opamisiz, Lobar opamisiz? Ha, ham yo'q. Lobar opamga o'xshasam qani, Lobar opam. Yo'q. Salima man demaysizmi? Ovozingiz o'xshaydi-da. Men nima? Lobar opam ham kirdimikin deb o'xtaryapman men Lobar opam. Xo'p, men mana Aftaxon. Ikkita erkak ochuvchiroq. Ochuvchiroq ikkita erkak. Ochuvchiroq ikki erkak degani. Li'ayyi jins wal 'adad? Muzakkar musanna. Xo'p, muzakkar jam'a kayfa yakunu? Aftahuna. Jayyid. Al'an? Xo'p, aftahun ma ma'na bil lug'a uzbekiya? Ochuvchiroq erkaklar. Tamam. الآن نكتب اسم التفضيل لفعل فتح للمؤنث كيف يكون؟ فتحة. نعم. ما معنى فتحة؟ أتوترق أيال بر أيال. Bir kere emas ayolda bo'ldi. Xo'p. Hazihi al-kalima futha li ayyi jins wal 'adad? Nima? Muannas mufrad. Muannas jam' kayfa yakunu? Jam musanna mi yo jam? Ha, muannas musanna. Musanna. Futhayani. Na'am, futhayani. ما معنى فتحيان؟ أتوترق إكايل. نعم. وجمع مؤنث؟ فتحيات. نعم. هل هذا صعب؟ هل هذه الأسماء صعبة؟ ها نعم. قيم yo'q yana qiyinmi degani ha sahlan hazi ha deyilmaydi soba desa ha deyilmaydi la deyiladi la hal hazihi al asma soba desa la la sahla izan jama muannas kayfa yakunu futhayat naam uktubna hazihi al asma في الدفاتر نعم خب مشتري حان دورك كتب أي أقسام ولد مصص كتب أي كتب نعم ممكن طبعا أكتب أكتب ما معنى يازو تراغ بيتا إركاك أكتباني يازو تراغ بيتا إركاك Aktabuna yozuvchiroq erkaklar. Ahsanti. Lil muannas kutba mustas shunda. Yozuvchiroq bitta ayol. Kutba ya'ni yozuvchiroq ikkita ayollar. Kutbayatun yozuvchiroq ayollar. Naam. Ahsanti. Endi shularni yozib olingmi? Tez-tez o'tib tashladingiz. Kitobani va jama qanaqa edi? Aktabunamidi? No. جيد والآن للمؤنث كتب
Tamam. Eman ki, ha yazılma iki tane oldu. Kurum yok. Oldu. Mamura, hal turidin, hal tuhibbina? Hal tekul hikalem? Dahike. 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 Dahiku. Şimdi manasını yazmazsam, mailim mi? Arabça, Uzbekçe'ye utkısam, kupakt getir, çerçep getir. No, yaz koysam buladım kızla, manasını o zil uydu yazarsınla. Şimdi ne kalorim? Fakat Uzbekçe, fakat birliğini yazama. İkili kopliğini o zil yazasın. Tefadali mamura, izan, maza kulti? Ayu fiyal? Adıhaku. Adıhaku. Ma mana adıhaku? Kulu çırak bir kişi. Hop. Musanna? Musanna? Adıhakani. Adıhakan. Ve? Adıhakuna. Adıhakun. Şimdi Dahke ayollar gibi. Dağ bu mide. Dağ bu mide leke. Duhke. Duhke bu. Evet. Yemine ders verin. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Ustaz ders deydim. Yok halim demege. Ama o zaman dersten ki idişlerini alıp çıkmak için tutak ana kalan hayla koyuldum. Aha, hop, hop, hop. Rahmet. Esselamu aleyküm. Huzur, huzur. O bakak kilodik. Demek, izan, maza kulti? Duhke. Ha, nam, duhke. Nimeydi? Qaysi fe'l? Kuluvchiroq. Ha, kuluvchiroq bir ayol. Ayol. I musanna duhka ya'ni. Naam, duhka yan va jama duhkayatun. Duhkayat. Alhamdulillah. Tamam, intahayna min ismi tafdil. Man lam yafham ismi tafdil. Man lam yafham. Kim tushunmadi ismi tafdil? Şundaki odaqa. Hal kullu kunna fahimtunna. Ha, şundaki. Cayit izan. Nantaqilu ila ismi zaman wal makan. İsmi zaman wal makan. Endi ismi zaman makan. Nam oson. Xo'p. To'xtang, lekin oson bo'lgan bilan buni Sülasi mücerrat da ama babayı için bir kılbı mıydı de? Mene, sülasi mücerratımızda kam baban fi afali sülasi vay mene ana kamu çıkayım kam baban fi afali sülasi mücerrat? Altı ne baba? Nam. Min hazihil abwab الستة باب فعل يفعلو فعل يفعلو الذي عينه مكسور عين كسر لي بوجان باب باركو يفعلو أنا وش يفعلو بابنا اسم زمان مكانه مفعيل بولاده كسر بولاده قرين مضارع كسر لي بوسه اسم زمان مكانن عين يام كسر لي بولد مضارع عين كسر لي بوسه اسم زمان مكان ديام عين كسر لي بولد باشگه ميم زايد حرف خوب قويامز نشت زايد حرف قوير كامز اسم زمان مكان ده بيت ميم بيت ميم قويامز و قوغانا عين فقط اوزگره ده عين اكي خل بولد
yoki fathali bo'ladi yoki kasrali bo'ladi. Qachon ayni fathali va qachon kasrali bo'lar ekan? Mudoriyada ayni kasrali bo'lsa, ismi zamon makonida ham ayni nimali bo'lar ekan? Kasrali. Kasrali bo'lar ekan. Mudoriyada ayni fathali yoki dommali bo'lsa, ismi zamon makonda ayni nimali bo'lar ekan? Fathali bo'ladi. Fathali bo'ladi. Mana misol uchun. Masalan, fa'ala yaf'iluga jalasa yajlisu. Nima bo'ladi? Ismi zamon makoni o'sha fe'lni bajarilgan joy va payti, ya'ni o'tirilgan joy va o'tirilgan payt. Nima bo'lar ekan? Majlisun. Majlis bo'lar ekan. Masalan, daroba yadribuniki. Urdi, uryapti. Urilgan joy va payt nima bo'ladi? Madribun. Madribun bo'ladi. Hop, yana kasralilidan. Masalan, hasiba yahsibu. Mahsibun. Hisobladi, hisoblayapti. Hisoblaydigan joy? Mahsib bo'ladi. Va yana qaysilada ayni kasrali bo'ladi degan savol beradigan bo'lsak, u unaqa fe'llarni biz endi o'tamiz. Misal, wow. Ya'ni misal degani birinchi harfi illatli degani. Mana, misol uchun vadoaga o'xshash. Ismi zamon makoni nima bo'lar ekan? Mavdi'un. Vadoa qo'ydi degani. Mavdi' qo'yilgan joy va payt. Arab tilida kitoblarni o'qisanglar mavdi' degan so'z juda ko'p keladi. Qo'yilgan joy va qo'yilgan payt. Yoki va'ada, va'da berdi. Va'da berilgan anaqada baynayada ikkita o'tdi-ku, muqaddasmi? Mavoida. Kelishilgan vaqt va joy uchrashuvni bildik. Demak, va'adani ismi zamon o'sha mavoid so'zi nima ism hisoblanar ekan? O'sha baynayada ikkita o'qigan mavoid so'zini o'tdi-ku, o'sha qanaqa ism hisoblanar ekan? Nima ism ekan o'sha? Anaqa. Ismi zamon va ma'lum ekan ekan-a? Tushundingizmi? Hop, endi lekin fathali va dommali bo'lsa, masalan, kataba yaktubu, masalan, shariba yashrobu, masalan, fataha yaftahu. Masalan, fatahani ismi zamon makonini kim aytib beradi? Fataha yaftahu maftahun. Maftah. Juda yaxshi. Hop, dakhala yadkhulu. Madhalun. Madhal. Madhalun. Anaqada Niso surasida aytganmisizlar, marosa ko'p aytardim. Ikki qat ko'zi yorishidan Robbi adkhilni mudkhala sidqin va akhrijni mukhraja sidqin va ja'alni min ladunka sultonan nasira. Tug'ishga ketishdan oldin shuni men aytganman hamma bolalarimga aniq qilayotganda. Yordam beradigan anaqa. O'tda mudhol bo'lgan madhol ham bo'laveradi. Mudhol ham u alohida ism. Dommali ham bo'lishi mumkin, uni sababi boshqa bo'ladi, lekin asosiysi nima bo'yapti? Madhol. Madhol. Ya'ni ayni fathali bo'lib kelgan, to'g'rimi? Hop, mana shunaqa fe'llarni, demak, ayni kasralilarni maf'il qilib yozib kelasizlar. Ayni fathali va dommalilarni maf'al qilib yozib kelasiz. Endi bularni mufrod, musanna, jami qanaqa bo'ladi? Hozir. Jalasani qilaymi? Lekin bularni jami una bilan atun bo'lmaydi. Kitobda sarf kitoblarda una bilan atun yozishgan, lekin unaqa bo'lmaydi. Una bilan atun faqat insonlarga nisbatan ko'pliklarni bildiradi-da. Ismi zamon makon bu inson emas, bu o'sha joy va vaqt. Buni ko'pligi yulduzdan o'quvchim yo'q mana. Mayli. Anaqa, mayli kirib ko'rsinlar, tanishib qo'yamiz yangi odam bo'lsalar. Xo'p, buni ko'pligi faqat oxirsi tamarbutali bo'ladi. Masalan, mana mana shu majlis aytib bersam. Majlisun,
majlisani majlisatun bo'ladi. O'tiradigan joylar. Chunki insondan boshqa narsalarning ko'pligi jamo g'oyril o'qolada iman tu'amalu muomalatil muannasil mufrad. Insondan boshqa narsalarni g'oyir oqillar ham deb ataladi, ya'ni inson oqilku, undan boshqa narsalar g'oyir oqil hisoblanadi. G'oyir oqillarning jami ko'pligi женский род birlik bo'ladi har doim. Masalan, kutubun kasiratun deb o'qiysiz kitobdan o'qisiz agar. Masajidu masjidlar. Kabiratun katta masjidlar. Nimaga kabiratun bo'ladi masjid muzakkarku? Nimaga kabiruna bo'lmadi? Chunki g'oyir oqil inson emas, masjid. O'zi masjidni o'zi ham ismi zamon makon aytgancha. Yaxshi esimga tushib qoldi. Faqat masjid so'zida qoidaga tushmaydi. Qur'onda masjid bo'lgan. Chunki qaraylar, masjid so'zi sajada fe'lidan, to'g'rimi? Sajada mudoriya qanaqa bo'ladi? Yasjudu, yasjudu, a Qur'onda ham yasjudu kelib keladi, bo'lib keladi, to'g'rimi? Ha? Dommali, deme, ismi zamon makoni qaysi bir bo'lish kerak? Maf'ilmi, maf'almi qoidaga ko'ra? Masjid bo'lish kerak, lekin masjidmi? Yo'q. Sajda qilinadigan joy o'rin. Masjid. Ha, o'sha nima? O'sha nimaga masjid bo'ldi deb qoidaga to'g'ri kelmadi-yu desiz, Qur'onda shunaqa kelgan, Jabroil alayhisalomdan shunaqa vahiy qilingan. Shunaqa unaqa so'zlar rosa ko'p vaziyatlar qoidalar uchraydi. Qoidaga tushmaydi. Nimaga? Chunki Qur'onda shunaqa kelgani uchun biz ularni shundoqligicha qabul qilamiz. Mana masalan bunga juda ko'p har kuni ishlatadigan so'zlaringizdan hada so'zini o'qinglar. Hada. Yana yaxshilab o'qing, chiroyli qiling. Hada. Ha? Hada duomizmi yoki hada duomizmi? Hada. Hada duomiz. Hadan keyin alif bormi, mad bormi? Yo'q. Demak, hamma narsa ham qoidaga tushurmaydi. Xuddi shunaqa sarf kitoblarida mana shu ismi zamon makonni mana hazani o'chirib qo'yamiz, mavzuyimizga aloqasi yo'q. Ismi zamon makonni sarf kitoblarini ochsanglar ko'pligini una deb bergan, lekin una bo'lmaydi. Ta marbuta bilan majlisatun yoki o'sha madribatun mashaqa bo'ladi ko'pligi urilgan joylar yoki urilgan o'rinlar degan ma'noni bildiradi. Endi o'shanda jamida muzakkar muannas bir xil bo'ldimi shunda ustoza? Ha, muannas ham muzakkar ham jami bir xil bo'ladi, tamarbutali bo'ladi. Keyin bunda o'zi ismi zamon makonda muannasi ham bo'lmaydi. Faqat shu turishida birlik ikkilik bo'ladi va ko'pligi muannas bo'lib qoladi. Masalan, majlisatun ham bo'lmaydi, chunki erkak ayol emas deb bu joy haqida, vaqt haqida ketyapti. Aha. Tushunarlimi? Vaqti erkak ayoli bo'lmaydi yoki o'rinni erkak ayoli bo'lmaydi-ku. Aha. O'shaning uchun nima qilmaymiz? O'sha muannas qilmaymiz, muzakkar qilamiz va ko'pligi muannas bo'ladi. Birlik ikkiligi muzakkar bo'ladi. Bunda shu 3 ta narsa bor ekan. 3 ta tushlanar ekan xolasda. Nariga 6 qoladi. Ha, men bu anaqalarni noqislarni o'tmagan bo'lganimiz uchun bularni endi o'tamiz. O'shanda o'zi ismi zamon makonini o'tamiz. Keyin men bu bizga anaqani sulasi mazid fe'llarini ham o'tmadik-ku, endi o'tamiz. Ana o'shanda ismi zamon makonini o'tamiz. Sulasi mazid o'zida alohida o'tiladi. Ya'ni bu joyi sizlarga hozircha tegishli emas. Sizlarga hozir faqat men bu qizil qilganlarim, mana ikkis qo'yib qo'yganlarim sizlar uchun emas. Mana bunaqa qilib qo'ysam ham bo'ladi. Buni bundoq qilib sizlarga chalg'itmaydim buni. Bundoq. Mana.
اليوم نكفي نكتفي بهذا القدر بقوم جماشي يتادى خب زادة اسمو آلة قالدى اسمو آلة أنا كينج درس ده وتب كين سلاسي مزيد بابلارن يام باشليمز إن شاء الله خير صعب ولي لسنا ما تقولي رحمة الله وبركاته ممكن نعمل والله اه اتكن جوزا بسوتشري